canım. Faruk. Aziz Kupçular bakta mısın? Şu uşaqdayım mən. Saloncu verin de bana. Saloncu maşın var, maşın var. Maşın var. Kim var? Hadi arkaya otursun. Bilmem. Yüzler bile. Git git. Var Sinem, uzat bile. Lan biriyim mi? Hadi. Yalan yalan sevgiye başlar. Nefret bana geldi mi? Kalmayana yakın uçlar. Nefret bana geldi mi? Kalmayana yakın uçlar. Kalmayana yakın uçlar. Cehennende buylama taşlar. Sen kalma gitsin yaşlar. Cehennende buylama taşlar. Sen kalma gitsin yaşlar.
yorginam sensiz olaman dedim senga yorginam sensiz hayotim mazmunini bilmayman ko'zlaringni ko'rmasam yashayolmayman sayyora oh sayyora sayyora oh sayyora sayyora hayda sen jonim sayyora kel endi yorim sayyora oh sayyora sayyora oh sayyora sayyora hayda sen jonim sayyora kel endi yorim qarayman yulduzlar sanayman osmonga qarayman yulduzlar sanayman shu yulduzlar ichra bir seni istayman shu yulduzlar ichra bir seni istayman sayyora oh sayyora oh sayyora sayyora oh sayyora sayyora hayda sen jonim sayyora kel endi yorim sayyora oh sayyora sayyora oh sayyora sayyora hayda sen jonim sayyora kel endi yorim Nur yağlar yüzlerinden o'zgacha ya o'zgacha Harazimni og'alari boshqacha ya boshqacha Nur yağlar yüzlerinden o'zgacha ya o'zgacha Nur yağlar yüzlerinden o'zgacha ya o'zgacha Harazimni og'alari boshqacha ya boshqacha Nur yağlar yüzlerinden o'zgacha ya o'zgacha Gözün düşse gözlerine kamaşar Gülüngünden hayallarına başar Gözün düşse gözlerine kamaşar Gülüngünden hayallarına başar Canına var aylanıp yanlarından Yıkılıkların sevletine yaraşar Canına var aylanıp yanlarından Kılıkların sevletine yaraşar Harazımlı ağaları başkaça ya başkaça Nur yağlar yüzlerinden o'zgacha ya o'zgacha
uzoq yaqindan, shahar va qishloqdan, bog'-rog'dan, qir-tog'dan, cho'l biyobondan, so'lim xiyobondan, erinmasdan ataylab, bola chaqasini yetaklab kelibsiz xolam qoshli xolamlarga, meni tinglab turganlarga, yoqmay labin burganlarga, dildan aytib xush kalom barchangizga assalom. Assalomu alaykum go'zal so'lim Qo'ytan tog'lari. Rayhonlar bo'yiga belanchak bo'lgan havolaridan nafas olayotgan go'zal Qo'ytan obasining bag'ri keng insonlari. Mana bu kun azizlar, barchangizga ma'lum go'zal Qo'ytan tog' atrofimizning Qo'ytan obasida Qudratov Elmurodning xonadonida katta to'y va tantana. Elmurod hamda Dilbarxonlar mana bu kun o'zlarining suyukli farzandlari bo'lmish Eldarjon o'g'illarining boshini ikki qilmoqda. Shunday ekan azizlar, Qudratovlarning xonadoniga bugungi to'ylar, yangi tushgan kelinlar qutlug' muboraklar bo'lsin deymiz. Elmurod hamda Dilbarxonga uzoq umr, tansihatlik tilaymiz. Qo'shcha qarib nasib bo'lsa mana shu farzandlardan nabiralar sevib har doim baxtini ko'rib yurish doim bularga nasib aylasin. Assalomu alaykum davramizning gavharlari. Allohimning bu kunga sevgani, sevishganlari. Davramizning to'rida shohona sahnalardan joy olgan Shahzodaga qiyos keltiramiz Eldarjon. Shu lahzalardan e'tiboran uning baxt deb atalmish go'zal qasriga beka bo'lib tashrif berayotgan kelinoyimiz Layloxon. Sizlarni bugungi baxt to'yingiz bilan chin qalbdan tabriklaymiz. Sizlarga uzoq umr, sihat, salomatlik. 4 faslning 4 ta go'zalligi kabi, kuz fasli kabi sokin, qish fasli kabi tinch, bahorda ochilgan gullar singari go'zal va yozning issiqliklari sizlarning qalbingizga jo bo'lib, har bir insonning qalbiga iliqlik taratib turishingizni Allohdan so'rab, tilab va albatta azizlar duo qilib qolamiz. Mana bu kun Layloxon singlimiz Qudratovlarning xonadoniga kelin bo'lib tushgan ekan. Eldarjon Kevtrangizga har doim suyukli rafiqa bo'ling. Dilbarxonga sevimli kelin, nasib bo'lsa shirindan shakar farzandlaringizga mehribon ona bo'ling. Eldarjon qalb bo'lsa qalbidagi qon bo'ling. Eldarjon tan bo'lsa tanidagi jon bo'ling. Baxt qasrining baxti bekam malikasi bo'ling. Men sizga baxt tilayman hammadan oldin. Ish ora oq bo'lsin yurgan yo'ling. Azizlar, barchangiz mana bugungi to'yga xush kelibsizlar. Bosib kelgan qadamlaringizga xazonat deymiz va bugungi to'yimizni chiroyli qilib ochib berishni so'zni hurmatli mehmonlarimizdan Eldarjonning Xudoy bergan tog'asini hurmat bilan davramizga chorlaymiz hamda Zaynab momasi marhamat. Birgalikda kelingizlar, davramiz sizlarni kutmoqda. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Mana bugun Elmurod kuyovimiz Dilbar singlimizga katta tantana. Buning sababi Eldar jiyanimizni uylantirib o'tiribdi. Birinchidan Eldarga, uning keliniga katta jon sog'lik, uzoq umr, rizq davlat orzu edamiz. Qo'y bular uzoq umr yashasınlar, baxtli bo'lsinlar, qo'shcha qarasınlar. Bola chaqasi ko'p bo'lsinlar nasib bo'lsa. To'ylarim yana bir gazak muborak bo'lsin. Allohjon indiki to'ylarında ham hammamiz shunday ko'rishmak muyassar etsin. To'yimizni ochiq deb e'lon edamiz, nasib bo'lsa hammangiz to'yga aktiv qatnashib, shodi xurramlikda to'y kechiramiz. Qudrati kuchli Alloh taolaning nazar solgan Qo'ytan qishlog'ida, Qudratovlar oilasida ulu davara, ulu shodlik. Shu bugun shu shodlik, hurmatli aziz mehmonlar, shu yerga qatnashib o'tirgan qora ko'zlar, Zoirovlar, Qudratovlar mashqalasida shu bugun ulu davara, ulu to'y. Bular elga dasturxon yozib, butun